assalomu alaykum hammanglarga unersal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan arab va turk xalqlarini kremli paxlavasidan tayyorlaymiz judayam mazali sut tuxum shakar kraxmal un vanilin saryog' tayyor pahlava xamiri kerak bo'ladi bu xamir tayyor bo'lmasa o'zinglar uyda tayyorlashinglar mumkin judayam qiyin emas videoni tugida video yozib qoldiraman sutimizga birinchi shakarni solamiz krem tayyorlab olamiz birinchi krem xuddi zavarnoy kremdeki yaxshilab aralashtirib olamiz bir choy qoshiq vanilin shakaridan solamiz kraxmalni solamiz kraxmal manda kuкuruzniy kukuruzniy kraxmal ishlatganinla yaxshiroq yaxshilab aralashtirib olamiz sut bilan ketidan unni solamiz uni ham yaxshilab aralashtiramiz dumaloq dumaloq bo'lib tugun bo'lib qolishi kerak emas bir tekis aralashib ketguncha aralashtiramiz tuz solamiz ikkita tuxumimizni chaqib soldik tuxum sut ichida yo'q bo'lib ketguncha yaxshilab aralashtiramiz yaxshi aralashib ketishi kerak endi qozonchamizga aralashmani solib pasolovda xuddi zavarnoy kremdek qaynatamiz yaxshilab tinmasdan aralashtirib turish kerak shunaqa quyuq holga kelganda yoki bundan sal suyuqroq bo'lsa ham hech narsa qilmaydi endi uch osh qoshiq sariyog'imizni solamiz issiq paytida solib yaxshilab aralashtirib olamiz sariyog' kremga aralashib ketishi kerak yaxshilab endi kremimizni chuqurroq idishga solamiz hammasini bo'shatib olamiz ustiga salafan yopib xona haroratida yaxshilab sovutamiz issiq bo'lishi kerak emas krem kremimiz sovugandan keyin tayyorlashni boshlaymiz listimizga qolip qo'yib olib yoki qolip yo'q bo'lsa bunaqa to'rtburchak chuqurroq list o'zida qi ham bo'ladi xamirimizni ochib qolipimizga yarashasini kesib olamiz yonidan chiqqan yarim yarimtaliklarni orasiga qo'yib tashlaymiz hammasini bilinmaydi yuz millilitr saryog'ga 100 ml o'simlik yog'ini aralashtirib olamiz birinchi listimizni yog'lashdan boshlaymiz listimizni yaxshilab tagini yog'lab olamiz xamirimizni qo'yishni boshlaymiz har bitta xamirni qo'ygandan keyin ustini yog'lab chiqamiz xamirni boshda teng ikkiga bo'lib olinglar chunki yarmini ustiga yarmi tagiga ishlatiladi teng ikkiga xamirni bo'lib olish esinglardan chiqmasin yonidan chiqqan yarimtalarni ham orasiga qo'yib yuoramiz bilinmay ketadi mana har bitta qavatini qo'yganimizda boyagi sariyog' bilan yog'imizni aralashmasini surib chiqamiz yaxshilab hamma joyga tegish kerak yarim xamirimiz solganimizdan keyin kremimizni solamiz kremni hamma joyiga yaxshilab tekislab olamiz qolipda pishirishimizdan maqsad chetiga kremlar oqib chiqib ketmasligi uchun qolipda pishiriladi yana ustiga xamirimiz terishni boshlaymiz ustidan yana saryog'lab chiqamiz yog'lab har bitta qavatini shunaqa qilib yog'lab chiqamiz xamir terib xamirimiz tugaguncha endi pichoq bilan yaxshilab tagigacha kesib olamiz to'rtburchak qilib katta katta qilib judayam mayda qilib kesib tashlamaymiz 220 yuz yigirma gradusda o'ttiz o'ttiz besh minut usti sarg'ayib tillarang bo'lguncha pishiramiz mana pishib chiqdi ozgina sovishini kutamiz iliqroq bo'lgandan keyin ustiga сахарный pudra sepamiz qand upasi yaxshilab mana iliq holda hozir bu xohlaganlar iliq holda xohlaganlar sovuq holda yeyishi mumkin juda judayam mazali bo'ladi buni qiyomligi ham bor buni qiyomligini ham inshaalloh ko'rsatib berishga harakat qilaman judayam mazali har bitta arab shirinlik do'konlarida sotadi bu shirinliklarni judayam kumur kumur yeyishli bo'ladi qarsildoq lekin ichi kremli keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar rahmat